Ama nima qilyapti bu? Buni hidi go'zal, ina shirin lo'larga qattiq Assalomu alaykum. Mana stanoklarimizni yig'ib oldik. Xudo xolasa tayyor qilib ishlatib oldik. Bizda hozircha kukuruzni ishlatdik. Buni boshqa mahsulotlarga ham ishlatsa bo'ladi. Semechka, kirishki, shunga o'xshagan mahsulotlarga qo'ysa bo'ladi, qo'shim mahsulotlarga. Xo'p, bu yerda sensor upravleniyamiz bor. Uzunligi, razmerlariga qo'yib juda ham oson. Bir teginishi o'zida kifoya. Kunga shu turdagi stanoklar yoki qadoqlash uskunalari kerak bo'ladigan bo'lsa, murojaat qilasizlar. O'zimiz chiroyli o'rgatib ishlatib beramiz.